Tebratib turasan dunyo beshigin. Alladek aytasan hayot qo'shig'in, yamaysan olamning qirqim qiyshig'in, dunyoni qarzdor qilgan ayolsan. Shirin joning bo'lib 41 bo'lakka, dardlarga davo bo'lding necha yurakka. Evaziga qolib kulgu ermakka, goh o'z qadrin izlagan savolsan. Hayotning ma'nosi senda mujassam. Havosan, tirikdur sen bilan odam. Yuksakka yetaklab borguvchi qadam, ne zotlarga ustoz bo'lgan kamolsan. Husning chiroy berar turfa gullarga. Sevging rang ulashar kamalaklarga. Kulguying ko'rk qo'shar gul bahorlarga. Betakror, xushnavo, go'zal jamolsan. Qalbi muhabbatga, mehrga to'la. Baxtlisan chin sevgi e'tibor ila. Turmush yuki bog'lab qo'yilgan tola, sabr sinovida yutgan niholsan. Gohi o'kinasan egib boshingni, dunyoga ko'rsatmay achchiq yoshingni. Bulut asir qilsa erk quyoshingni, qalbi armonlarga to'lgan beholsan, ammo dunyo muhtoj bo'lgan ayolsan. Barcha ayollarimizni kirib kelgan 8-mart Xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbdan muborakbod etaman.